Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Rayhon va uning qiyofadoshi Muhabbat Oripov va haqiqatan ham xonanda Rayhonga o'xshaydi. Ba'zilar aytgandek, balki u ham xonandaning imijiga taqlid qilar, ammo unga qarab tabiiy o'xshashliklarni ham payqashingiz aniq. Muhabbat asli farg'onalik, bir necha yildan buyon Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Rayhonmisiz degan savolni ko'p berishgan. Ba'zilar savol bermay zimdan kuzatishib, rasmga olishib, holatlar ham ko'p bo'ladi. Ilk marta Rayhonga o'xshashligimni Rayhonning Qo'qondagi konsertida bilganman. Havo sovuqligi uchun Rayhon muxlislari bilan ko'risha olmagan. Shunda bitta muxlis meni ko'rsatib, "Mana Rayhon" degan va hamma kelib men bilan rasmga tushgan. Bunday holatlar ko'p marta bo'lgan, deydi Muhabbat Oripova.